Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz, Tikola qatoridamiz. Qo'qon mashina bozoridan chiroyli qilib bu qismga Tikolardan taqdim etishga harakat qilamiz. Like bosib, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalarimiz obuna bo'lib ko'rishlarini iltimos qilamiz. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun harakat qilamiz. Assalomu alaykum, aka charchamayapsizmi? Xo'p, do'stlar, egalar ruxsat berganlarni sekin bir chekadan olib ketishga harakat qilamiz. Aka sizlardanmi bu? Chiqaramizmi? Assalomu alaykum. Salomatsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Necha yili buni? 2001. Yili 2001. Kraskalarichi? Kraska tomdan pasi o'zim qildirgan. Tomdan pasi o'zingiz qildirib qo'ygansiz. Kalta udari yo'qmi? Yo, yengil qaltay bor mana tarafda. Shu tomondanmi? Kirillo tomondan. Aha. Motor holati? Motorlari zo'r. Xo'p, oldi chaklari. Kelinlargacha qildirib qo'ydim. Tayyor. Rasxot yo'q. Yo'q. Balonlar holati. Salonga keladigan bo'lsak. Nechtalik bu karobkasi? Nechtalik? Stoka, patolog, chekhol, polik, linolom, magnitofon. Pultlarigacha bor. Mashinani holati orqadan ko'rinishlar. Voy oshtog'a. Narx qancha buni? To'g'risi 2200 deb, 1.5 bo'lgan bozor 3ta surat berganmiz. Bermadingiz. Bermadingiz. 2200 kami bor. 1.5 berilmadi. Variantdan beraveramiz. Qancha puli borga? 500 puli borga beraveramiz. Qancha muddatga? Endi muddatini kelishamiz. Kelishamiz. 500 dollar puli borga chiqaramiz. Muddatiga kelishaveramiz puli borga. Telefon nomeringizchi? 91-lik 685 685 0518 0518 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin. Oshtoqa. Necha yil buni? Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendaks mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Oldirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. 97-chi yil. Aha. 97 yil 10 million sarflab qo'yganman. 10 million sarflab qo'yildi mashinaga. 4ta balon, yangi. Karobka 5tali yangi. Yangi, motor yangi qilingan. Motorigacha yangi qilib qo'yildi. Kraskalarichi atroflarida. 50-50 atroflarida kraskalari. Xo'p, qizilidan minaman degan obunachilarimizga. Xo'p, salon holatlarimiz ko'rishlar mumkin. Xo'p, qozonlari chaklarini ham ko'rib ko'rasizlar. Bu yoqda balonlarimiz holati. 10 million mashinaga sarflab qo'yishibdi do'stlar. Poliklar tashapul. Motorlar yangi qilib qo'yildi. Motor yangi qilib qo'yildi egalari nomidan. Bu narxi nech pul deyapsiz? 1.5 ming kami bu. 1.5 kelishtiramiz. Qanchaga bermadiz hozir to'g'ri naqdga? 1250 qilishdi. 1250 ga bermayapsiz hozirda. Bir oyga varianti bu. Bir oyga variantga qo'yib bera olamiz. Telefon nomeringiz? 91-lik 665 85-85 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. 90-lik 858 34-08 bir 708 bo'lsa, qolganini birar oyga qilib beriladi. Qilib beriladi. Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, hozir. Aka sizdan bu? Turishingiz savolda. Test pay bu nima? Test pay bu Rossiyada ishlab uyiga pul jo'natish uchun eng qulay ilova. Uni qulayligi uchun, qulayligi bankka borib pul jo'natish shart emas. Qara, telefoningda App Store yoki Play Market bormi? Shu TestPay ilovasini skechat qilasan. O'zbekistonga xohlasang Uzcard, xohlasang Humo, Lubboy kartaga pul jo'natish mumkin. Undan tashqari Rossiyada turib suv, gaz, svet, xullas Lubboy kommunal to'lovlarni to'lashing mumkin. Eng qulay kurslar faqat TestPayda. Ha, u demak sen TestPay chuni ekaning, ha? Sashka, tez tur yo'q bo'da berdim. Men kimga gapiryapman shuncha? TestPay eng qulay kurslar faqat TestPay. TestPay
Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Chiqaramizmi sotuvga? Chiqaraveramiz. Necha yil? 98-yil. 98-yil ishlab chiqarilgan navbatdagi oq rangdagi Tico'yimiz. Xo'p, Tico ishqibozlari uchun Qo'qon mashina bozoridan akkumulyator Delcor oldi chaklari motorlari qilingan. Bo'lgana motor? Hafta bo'ldi. Motor qilinganiga 2 hafta bo'pti do'stlar. Balonlarimiz holati. Xo'p, salon keladigan bo'lsak, chexol, polik. Karobkasi nechtalik? 5 tali karobka. Musiqasini o'chirib turaylik. Hop. Musiqani o'chirdik. 392 ming tablo, stoka, patalog. Rasxot yo'q. Balonlar holati. Orqada mana kolonkalari. Qozonlarga keladigan bo'lsak, mana holati. Buni narxi necha pul aka? 1800 kelishtiramiz. Variant yo'llari bormi? Yo'q. Xo'p, faqat naqdga. Bermaganishi shu bozor. Qilishdim baho. 1600 ga berishmab. Telefon nomeringiz? 90lik 507 69 69 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin do'stlar. Bursini ham chiqaramizmi? Necha yili buni aka? 98-yil. Kraskasi bormi aka? Bor. Aka, pechat mashina. Oldilar a? 98-yil. Pechat. Pechka, menchka, pulk, letfara. Hamma yo'q ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Gap yo'q. Letfaralar qo'yib qo'yilgan. Pulk, mulk, pechka. Hamma yo'q ishlaydi ekan. Chexol. Ilolim polik, stoka, patalog, salon. 5 taliga? 5 tali. Balonlar holati va mana orqadan ko'rinishlari mashinaning holati do'stlar. Puli necha pul? 2000 aka. 2000 kelishtiramiz. Sapal aka, mashina holatiga zo'r narxi o'zi. Variant bormi? Yo'q, aka, variant qilaveramiz. General nechi? Generalni qilib beraveramiz. Qilib beraveramiz-da? Bermaganingizchi baho qilishdan. Aka, 1700 yillik kechatda qilishyapti. Bermayapsiz. Telefon nomeringiz? 90-507 69-69 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Sotuvga chiqadimi bu? Ha? Sotuvga chiqaramizmi? Shart emas. Kimdan ekan bu aka? Sizlardan bu? Hoji aka, bu sizdanmi Tico? Nereden? Sotuyu koyamazsın. YouTube'ya kopyalayayım sotuya. Satmaz. Aka, sizdan mı Tico? Çıkaramazsın sotuya. O kızı baş kalıp koyadım oldu. Hafta ilan gel mi? Bilmiyorum da YouTube çıkıyor. Ozaga bu chiqaramiz buni. Xo'p, bozor bitta. O'tgan bozor chiqaruvdingmi buni? Ha, endi. Assalomu alaykum. Bozor aka. Charchamayapsizmi? Rahmat. O'zidan necha yil buni? 96 mi? Kraskalarichi? Kraska shu bo'yanagan, eski. 5-6 yil oldin bo'lgan. Motor hadovlari yaxshimi? Motor hadovi zo'r. Kalte udari yo'q, ha? Oldi orqalari butun. Do'stlar, mana oldi chaklari, kuzov raqamlari, akkumulyator holatimiz. 3 litrlargacha mana holati. Kraska bor. Eski bu, yana kraska. Balonlarimiz holati. Chexol, polik, stoka, patalog,
Mana do'stlar, magnitofon yangi ekan. Aka, narxi necha pul buni? 2000 deb tushib beraman. 2000 kami bor. Generalni bera olamiz-a? Generalni lubodagi met bo'ladi. Qanchaga bermayapsiz bunda? Oha, qilishdim bugun bozor. 16.5 ga, 16.5 ga berishmayapti ekan. Telefon nomeringiz? 93lik 754 79 74 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz. Dokument behijolat. Bozoringiz bersin aka. Ha, yoping. Qani? Hoppa. Chiqarib qo'yaman aka. Sizlardanmi, o'z aka? Tiko kimdan aka? Sizdanmi? Necha yil buni? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Necha yil buni? Kelin necha? 97 yil. Maloshli rangda. Mustang uz YouTube. Ko'ryapsiz. Gabiyoq. Gabiyoq aka. Xo'p. Kalonkalar ishlaydi, qanday? Ishlaydi. Qozonlarda mana ko'rib turibsizlar. Salon holatlarimiz, patolog stokalari, orqa chaklar yaxshi. Orqa xonalar tonirovka. Salon chexol, stoka, patolog holatlari. Sizning chexoldan keyin yangilar bera olamiz. Olib qo'yganmiz, ketira olmadik. Bo'la oladi. Sizning chexollari yangilab qo'yiladi, xudo xolasa. Kelishib olsanglar. Mashinaning holati, oldidan ko'rinishlari. Chao, changiydi bu gaz. Motor holatlari 97-yil mashina. Motorlari yaxshi? Necha pul buning narxi? 1.5 dan tushib berilar ekan mashina. Variant bormi? Kelishamiz aka. Kelishamiz. Generalni ketaveradi-a? Endi bo'ydakimi? Telefon nomeringiz? 91lik 150 90-60 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Baho qilishganichi? 1100 qilishdi aka. 1100 dollarga hozirda mashinani berishmayapti aka. Bozoringizni bersin. Xo'p. Aka, shumidi? Necha yili? 98-yil. Kraskalarichi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bir qotarasmi jet? Motor xadovlari yaxshimi? Yurishlari zo'r mashina. Motor xadovi yurishlari chopka deb aytib o'tishyapti. Xo'p, mana do'stlar. 98-yil ishlab chiqarilgan mashina. Magnitofon, kolonka, Matiz sidini, rullari Spark, bar qo'yilgan. Pulti ham bormi? Pulti ham. Pultlarigacha bor. Chexollar qada qo'yilgan, Spark rul, polik tashalgan. 457 ming tablo, magnitofon. Xo'p, aka, olib ketam. Kalonkalari bor, do'stlar. Salon mana holatlarimiz, stokalari, patolog. Xo'p, arqa holatlari. Qancha buning narxi? 1600 dollar kami bor, kelishtiramiz. Variant yo'llarichi? Variantga bermaymiz. Naqdmi? Bugun qanchaga bermayapsiz? Buni hali jazmon qilgan. Baho qilishmadimmi? So'rayapti, so'rab ketishyapti. Telefon nomeringizchi? 90lik 262 4399 4399 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bu ham bor? Necha yil? 97-yil. Generalni bera olamiz bunga? Dokument tomonidan. Behijolat. Kraskalari atroflarida? Bir qator. Motor xadovlari yaxshi? Motor xadovlari zo'r ekan. Xo'p, butun deb aytib o'tishyapti mashinani holati. Xo'p, old chaklari. Qadramlilari. Bu nimasi ekan bu aka? Bu nimaniki?
Balonlar yumshoq, chexol, lelonon qilib bo'lgan. Salon do'stlar, stokya, patalot 461 000 tablo. Balonlarimiz holati orqada mana ko'rinishdan mashinaning holati do'stlar. Pulni nech pul aka buni? 1800 kal. 1800 kelishtiramiz. 1800 kal. Faqat narxmi bu ham? Generalni ketaveradi. Buni qanchaga beryapmiz? Buni narx bo'lgan yo'q. Hali baho qilishman. So'ra-so'ra ketishyapti. Telefon nomeringiz? 90. 90lik? 362. 42. 43. 99. 99 raqamlariga aloqa qilib ko'rasizlar. Kasmo oqmi? 2003. 2003 kraskasi? Butun boshqa ishlar radni krasadik. Butun ekan, kaltayi udari yo'q. Tayyor. 1 so'm butun. 1 so'm rasot qilmaydi. Chexol polilariga chiqib bo'lgan. Mashinaning holati do'stlar. Yurgani ham ko'p emas. Qancha? 8000 yuribdi. O'zini qololar yurgani. 208000. Qo'qon shahrida mashinasi. Qo'qon shahrida mashinasi. Yurgani ham oz. Motor holatlari. Motor, korobka, xadoy hamma yo'q yaxshi. Hamma yo'q zo'r deb aytib o'tishyapti. Rasot qilmaydi degan do'stlar. Balonlar zavodskoy. Chaklari. Poli chexol qilingan, korobka 5 talik, stoka, patalog holatlari. 306 ming yubdi mashina. Buning narxi necha pul? Buni 2700 kamida. 2700 kelishtiramiz. Variant yo'llari? Variantga bermaymiz. Narx 2000 ga bermaydi. 2000 ga bermayapsiz. Qo'shilsa beradi. Qo'shilsa ketadi. Telefon nomeringiz chevinga? 91 lik. 223 1222 raqamlariga olib qo'yib chiqarasizlar. Gen ketaveradi-a? Ha, dokumentda muammo yo'q. Muammosi yo'q. Necha yili buni aka? Xo'p, bozoringiz bersin. Yili 2002. Kraskalarichi? Ularda kraska bor, suyaydi. Xo'p. Qayerda bor siz kraskasini? Ularda, mashinada. Kaltay udar yo'q-a? Balonlar holati. Yili 2002 yil, motori qilib qo'yilibdi. Mashinaning holati. Do'stlar, mana oldilari, kuzov raqamlari, qadravniklari, usnitr holatlarimiz, motor holatlari, rama holatlari mana. Tanaq ekan. O'z minganmisiz buni? Beshtali korobka, o'nalar elektronika. 263 000 yurganmi bu? Yurgani halolmi? Ha, halol. Ishlaydi-a? Orqa o'nalar tonirovka, gazga ruxsati ham bor ekan. Balonlarimiz holati. Mana orqadan ko'rinishlari mashinaning holati. Bagajda olsak bo'lar? Ko'rsatib beraylik chaklarni. Qozonlari qanaqa ekan buni? Xo'p, stokalari, patalog qismlari, chaklari. Bu tomonlari ham yaxshi holatda. Yaxshi. Svarka ulangan joylari yo'q ekan. Kraska ham radnoy shakliga. Necha pul aka buning narxi? 2000. 2000 kam bo'lmi? Jinni ozmi oz. Qanchaga bermadi bugun sir bo'lmasa naqd shishtirga. 1800 ga bermadi. 1800 ga hozirda bermaymiz. Telefon nomeringiz? 97 lik. 97 lik. 209. 209. 3020. 3020 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Generalni ketaveradi? Gen o'zi gen, 2 yil yana geni bor. Ha, plus. Bo'laveradi. Bozoringizni bersin aka. Sog' bo'ling. Chiqarib qo'yaman. Mustang uz YouTube'dan. Ha, do'stlar. Davom etamiz. Bozor avjida mana ko'rib turibsizlar. Ojaka sizdan bu Tiko.
Çıkaramız mı sattı o ya? Ne oldu bu iş? Salamat olsun. Selamünaleyküm. Sadece telefonu karar tutmak 4000'e ihtiyaç var. 4000'e. Kerasike toza mı? 100.000 yürgen. 4000 dolar gibi bana dostlar. 100.000 kilometre yürgen tek oyumuz. Gap buluşu mükemmel. Tuttu yumuşak balon. Tendir olup gelip kıpı olgen. Kerasikeler toza. Nasıl kısın yegeler mazakalı ministre? Sağ olun. Rahmat. Gap yok. Tanıdık yine maşine. Gap buluşu mükemmel. Hop dostlar bana tek oda nahlarını gördüler. Variantga chiqadiganlari ham bor, bank, barter, hammasidan oldik qo'ldan kelgancha qo'qon mashina bozoridan. Like bosib, bir kommentariy yozib turingiz, hokizlar. Obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlaringizni iltimos qilamiz. Bozor mana xudo xolisa avjida. Kela olasizlar qo'qon mashina bozoriga. Narxlar ham yon bor. Gap yo'q.